Assalomu alaykum azizlar. Mana men bugun Nuroli akam bilan oxirgi epizodlarimizni mana suratga olishdi jamoamiz bilan birgalikda. Oxirgi ayol qasosi serialidagi oxirgi epizodlarimni o'ynadim va bu serialda mani personajim chiqib ketadi, lekin serial juda ham qizg'in, juda ham zo'r voqealar bilan, keskin burilishlar bilan davom etadi. Ko'rishda davom etinglar. Menga esa ruxsat. Seziladi, bilinadi, lekin biz majburmiz. Ko'nishga. Sizga omad tilaymiz. Rahmat. Teruzat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.